Oilada ayol kishining er oldidagi odoblari bor ekanligi xususida ko'p bor aytiladi. Erkak kishining ko'ziga tik qaralmasligi, unga so'z qaytarmaslik, baqirib urushmaslik va hokazo. Bu o'zbekchilikdagi odatlar, lekin islom dini erkaklarning bajarishlari lozim bo'lgan qoidalarni ko'rsatadimi? Ya'ni er odoblari ham bormi? Ular haqida nima deya olasiz? Erni haqqi bilan birga odoblari ham bor. Bu odoblar quyidagicha. Birinchi, er nikohdan o'tish paytida to'y qilib berishi mustahabdir. Ikkinchi, er xotiniga husnul muomalada bo'lishi va uning azoblariga chidashi lozim. Uchinchi, er hazil mutoyiba va ko'ngilxushi bilan ayolini erkalatib turishi lozim. To'rtinchi, hazil mutoyiba va ko'ngilxushiga o'xshash ishlarda mo'tadil bo'lishi shart. Beshinchi, rashk qilishda mo'tadil bo'lish kerak. Behudaga rashk qilib bo'lmaydi. 6. Nafaqada mo'tadil bo'lish kerak. Juda qisib ham qo'ymaydi, isrofga ham yo'l qo'ymaydi. Er bola tug'ilganda qilinishi lozim bo'lgan barcha amallarni yaxshilab o'rganib, tatbiq qilishi matlub. Er taloq masalalarini yaxshilab o'rganishi, taloq so'zini aytishga zinhor shoshilmasligi lozim.